İçki İşler Vazirligi Dinamo Cismoniy Tarbiya va Sport Jamiyati Andijon viloyati kengashining taqvimiy rejasiga asosan shu yilning 21-23 avgust kunlari O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasida sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Ushbu musobaqada jami 14 ta jamoa ishtirok etib, g'oliblik uchun kurash olib bordi. Murosasiz va qizg'in tarzda o'tkazilgan har bir o'yinda jamoalar o'zlarining bor mahoratlarini maydonda namoyish ettilar. Musobaqa davomida boshqa raqiblardan har tomonlama ustunligini ko'rsata olgan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi terma jamoalari finalda o'zaro to'qnash keldilar. Tashrif buyurgan barcha ishqibozlarda katta qiziqish uyg'otgan azaliy raqiblar o'rtasidagi shiddatli o'yinning asosiy vaqtida tomonlar bir-bir tarzida murosa ko'chasini tanladilar. Futbol lotereyasi hisoblangan penaltilar seriyasida omad Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasiga kulib boqib, musobaqa chempioniga aylandi. Musobaqa yakuniga bag'ishlab o'tkazilgan tantanali tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov so'z olib, barcha jamoalarga kelgusida o'tkaziladigan turnirlarda hamisha omadyor bo'lishini tiladi. Shundan so'ng g'olib va sovrindorlar medal, diplom hamda qimmatbaho sovg'alar bilan munosib taqdirlandilar. Musobaqadan asosiy ko'zlangan maqsadimiz boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan do'stona aloqani o'rnatish, hamkorlikni yo'lga qo'yish. Shu musobaqada jamoamiz bilan mehnat qilib, oxirigacha harakat qilib, birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Kelgusi respublika bosqichlarida ham birinchi o'rinni olishga harakat qilamiz. Huquq tartibot organlarida xizmat qilib kelayotgan xodimlar o'rtasida ommaviy sportni rivojlantirish, sog'lom turmush tarzini shakllantirish hamda ularning jismoniy tayyorgarligini oshirish maqsadida o'tkazilayotgan bu kabi musobaqalarda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasiga hamisha omadyor bo'lishini tilab qolamiz.